بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadirdonlar, bugun biroz to'planib qolgan savollar yuzasidan ba'zi suhbatlarni qilmoqchimiz. Inshaalloh jonli muloqotda uyqusi qochib suhbat tinglamoqchi bo'lgan birodarlarimizning ham zaruriy dolzarb savollari bo'lsa, uni ham o'rtoqlashamiz, bilganimizga javob beramiz, bilmaganimizni birgalikda o'rganamiz. Hozir 3000dan oshiq maxsus savollar uchun guruhimiz bor. 3547 ta bo'pti savollar. Mana ko'rsanglar ham bo'ladi. Savol ya'ni ko'payib ketganligi uchun ko'rsatay deyapman. Vaqtimiz ham yetmay qolyapti ba'zi o'rinlarda. Inshaalloh hozir ba'zi savollarga ko'z yugurtirib 10 ta savoldan 8 tasi oilaviy masalalarga tegishli ekanligini ko'rdim. To'g'rirog'i, masalan, qaynota kelin haqida yoki kuyov haqida yoki er ayoli haqida, ayoli eri haqida oilaviy munosabatlar masalasida savol berishgan. Bularda masalan, kuyovga kelin yoqmay qolganligi, kelinga kuyov yoqmay qolganligi, hazillashib taloq deb qo'yganligi yoki jahli chiqqan paytida yashash niyati bo'lmay turib ket yo'qol uyingga deb haydaganligi, keyin buni taloq tushadimi bunga degan masalalar. Mana shu masalalarda ham biz biroz to'xtalib o'tishimiz kerak ekan, chunki xalq ichida bu oilaviy masalalar dolzarb mavzular hisoblanadi. Avvalo, biz kitob ummati edik, ilm ummati edik. Mana shu sifatimizni qayta shakllantirmas ekanmiz, ko'p narsalarda biz ya'ni yana orqada qolib ketamiz. Bizni hayotimizni farovon bo'lishligi, iziga tushib ketishligi, keyin taraqqiyotga erishishligimizdagi asosiy energiya manba bu ilm. Ilmga murojaat qilar ekanmiz, butun boshli millat o'laroq ilmga ya'ni moyil bo'lar ekanmiz, inshaalloh muammolarimiz asta-asta, sekin-sekin yechilishlikka yuradi. Men oilaviy masalalarida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning Baxtiyor oila degan kitoblarini o'qishlikni tavsiya qilaman. Juda ko'p oilalar mana shu kitobni o'qib, unga bahol qudrat imkon qadar amal qilish oqibatida juda mustahkam oilaga aylanishgani, oddiy sodda masalalarda ham oilalar buzilib ketishlikka yuz tutganda bu kitob ularni qutqarib qolganligi majoziy ma'noda guvohliklar bor, guvohliklar. Hazrat rahimahullohni oldilariga tiriklik paytlarida kelib, o'sha oila masalalarida ajrashish uchun hatto mahkamaga ariza yozgan oilalar kitobni olib o'qiganlaridan keyin arizalarini qaytib olishib, haqiqiy baxtiyor oilaga aylanishgan. Birodarlar, din insonni dunyosini obod qiladi. Avvalo shu naqd, naqd dunyosini obod qiladi din. Undan keyin oxiratini ham obod qiladi. Biz oxiratimiz haqida tashvish qilishimizdan avval uni ham albatta iymonimiz, e'tiqodimiz, oxiratga bo'lgan umidimiz so'nmagan vaziyatda dunyodagi ishlarimizni ham dinimizga murojaat qilish orqali isloh qilishimiz kerak, o'nglashimiz kerak. Oila masalasi har kuni, har daqiqa inson ro'barosidan chiqadigan masalalar. Taloq masalalari, nikoh masalalari, kuyovga kelin yoqmay qolganimish nima qiladi? Kelinga kuyov yoqmay qolganimish nima bo'ladi? Bularni nikohlayotgan paytida bir-birini ko'rsatishganmi? Yoki ba'zilar 2 yillab, 3 yillab gaplashib yurib keyin
nikohlanganmi? Mana bunga o'xshagan narsalarda bizga shariat nimalarni buyuradi? Nabiy sollallohu alayhi vasallamning mezonlari qanday? Qur'oni Karimning bizga ta'limotlari nimalardan iborat? Bularni o'rgansak edi, farzandlarimizga bularni o'rgatsak edi, inshaalloh bu masalada dunyoga eng o'rnak oilalardan birini taqdim qila olamiz. Zotan hozir mana shu vaziyatda biz dinimizni hali to'la to'kis o'rganolmasdan turib ham butun dunyoda oila masalasida musulmonlar peshqadam. Men musulmonlarning ko'nglini ko'tarib qo'yay. Asosan hizbiylar, hashaviylar, xavorijlar odatda o'zlarining jamoalariga musulmonlarni moyil qilish uchun islom ummati xor bo'lib ketdi degan gapdan boshlashadi. Yo'q, islom ummati hech qachon xor bo'lmaydi. Islom ummati izzatli ummatdir. Islom ummati ba'zi masalalarda dunyoda bugun biroz to'xtab qolib qolganlar o'tib ketgan bo'lsa-da, aksar masalalarda insoniy hayot, baxtli, saodatli hayotda islom ummati peshvo. Hozir oila masalalarida musulmonlar jamiyatining oldiga tushadigan boshqa jamiyat yo'q. Ya'ni biz shu qadar oilaga e'tiborsiz vaziyatimizda ham shu ota-bobolarimiz bizlarga islom ta'limotlari bilan oilani boshqarishlikni yomon bo'ladi, yaxshi bo'lmaydi bu ish degan tushuncha bilan hali shar'iy nuqtai nazardan biz to'la to'kis qaramagan taqdirimizda ham butun dunyoda biz oilaning madaniy suratdagi rivojlanish bosqichida peshvomiz, oldindamiz. Lekin o'zimiz tarafdan qarasak, bu islom bizdan talab qilgan miqdordagi narsaga amal qilolmayapmiz. Oila masalalarida Alloh subhanahu va taolo, mabodo ayolingizdan sizga yoqmaydigan bir ish sodir bo'lsa, sizga shu dunyoni o'zida 100% hamma narsasi mukammal ayol topishlikka buyurmaydi. Chunki buni iloji yo'q. Yer yuzida siz yashayotgan insonlar shu osmonni ostida yashayapti, yerni ustida yashayapti. Siz bilan bir xil. Ba'zan mukammal ko'ringan insonning boshqa bir jihatlarida nuqsoni bo'ladi. Inson o'sha nuqsoni bilan inson. Mukammal bo'lganda edi, uning ikkita qanoti bo'lib farishtaga o'xshab uchib yurgan bo'lardi. Va u talab qilinmaydi insondan, farishta bo'lishlik talab qilinmaydi. Xatolar, nuqsonlar bir-biriga yoqmaydigan jihatlar bo'ladi oilada. O'shani sabab qilib inson ko'nglim qoldi bundan deb harom xarishlarga ketib yorishligi islom shariati buyurgan ish emas. Islom shariati, Qur'oni Karim nima deydi? Masalan, bir kuyov uylandi, hayoti shu ayol bilan o'tar ekan. Ayoli yoqmayapti. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "A'udhu billahi minashaytonir rojim. Fa'asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira." Shoyat siz, Alloh taolo bandaga xitob qilyapti, ba'zi narsalarni yoqtirmassiz. Ayol haqida bu oyat karimani yuqorida ayollar haqida. Fa'asa an takrahu shay'an. Bir narsa sizga yoqmayapti ayolingizdan. Fayaj'alallohu fihi khayran katira. O'sha yoqmayotgan joydan balki Alloh sizga ko'p yaxshiliklarni ato qilar. Siz bilmaysizki uni. Inson kelajak hayotidagi mezonni to'g'ri qo'ya olmaydi ko'pincha. Inson o'zining fikriy doirasi bilan o'lchaydi hamma narsani. Masalan, savdogarlarga farqi yo'q. Hamma narsani pul bilan hisoblaydi. Masalan, savdogarlikni o'zi odati shu. Dehqonga aytsangiz, dehqon o'zini yeri bilan hisoblaydi. Injener o'zini injeneriyasi bilan, hamma o'zining mezoni bilan o'lchaydi. Lekin Allohning o'lchovi fa'asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira. Balki Alloh taolo biz yoqtirmagan narsaning ortidan juda ko'p yaxshiliklarni berkitib qo'ygandir. Bundan nima kelib chiqadi? Sabr qilish kerak. Sabr qilish kerak, zulm qilmaslik kerak. Zulm yomon. Zulm yomon. Ya'ni oila masalalarida kamchilik, nuqsonlar bo'lishligini qabul qilish kerak. Oilada erda ham, ayolda ham nuqson, kamchilik bo'lishligi tabiiy. Buni qabul qilish kerak. Lekin bu qabuliyatni ortidan Allohdan yaxshilik,
ko'p yaxshilik umid qilish kerak. Shunda Alloh taolo chiqaradi yaxshiliklarni. Bir-biriga gap qaytaraveradigan, bir-birini ko'rganda it mushukka o'xshab, bir ikkinchisiga akillab, ikkinchisi buni yuziga sapchib, bunda muhabbat ham qolmaydi. Latofat qolmaydi, ayolning unsiyati qolmaydi. Erkakning rujulati qolmaydi. Oila mutlaqo mutlaqo 3-chi jahon urushiga aylanadi. Bu hayot Alloh subhanahu va taoloning bandalar uchun xohlagan hayoti emas. Uni inson o'ziga o'zi zahar qilib, o'ziga o'zi yomon joy qilib olishligi to'g'ri emas. Undan tashqari ota-onalarga ham ko'p shariat nasihat qiladi. Shariat biz ota-onalarga nasihat go'ymiz demaymiz o'zimizni. Bu shariatni yetkazamiz. Shariat ota-onalarga nasihat qiladi. Farzandlarni uylantirish ota-onalarning bugungi urf-odatga ko'ra vazifasi bularni nazorat qilish, qizlarni nazorat qilish, o'g'illarni nazorat qilish masalalari ota-onalarga, mas'ullarga yuklatilganmi? Bular majburlab uylantirmasliklari kerak. Bular ham Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Fankihu ma toba lakum minan nisa'i dedi. Fankihu ma toba lakum. O'zingizlarga yoqqan, toba tibun, pokiza, yoqimli, ko'p ma'nolari bor. O'zingizga yoqadigan ayollardan nikohlaning deydi. Yana Allohning mo'jizalaridan biri shuki, insonning shaxsiy xohish istaklarini har xil qilib qo'ydi. Ya'ni bir kishiga ko'k ko'zlik odam yoqsa, bir kishiga qora ko'zligi yoqadi. Hammaga bir xil narsa yoqishligi to'g'ri emas. Shuning uchun ba'zi odamga yoqmasa-da, boshqa odamga yoqish xususiyatini berib qo'ydi. Mana shuning uchun ham Alloh taolo yoqqaniga uylaninglar deyapti. Yoqmasa ham uylanaversin, tegaversin, oberaversin, beraversin qizini demanglar. Ya'ni kattalarga bu ustozlarning nasihatlari, tavsiyalari. O'g'il qiz ko'rishsin. Ya'ni u 2 yillab, 3 yillab bir-biri bilan yetalashib yurish haqida aytilmaydi buni. Islom shariati 1 marta, 2 marta, u ham bo'lmasa 3 marta mayli ko'rishlikka ruxsat beradi. Ko'rishsin, bir-biriga yoqsa, keyin nikohni maslahati qilinsin. Agar 1 yillab, 2 yillab bir-birini tanisin deyilsa, bir-birini tanisa uylanmaydi ular. Chunki odam bir-birini tanib qolsa, birinchi ko'rganda mukammal ko'rgan insoni 10 kundan keyin g'irt nuqsonli ko'rinadi ko'ziga. Shariat nima deydi? Bir o'sha yoqadigan jihatini bir-biriga ko'rsin, yoqsa nikohlasin. Keyin Alloh subhanahu va taoloning oyati karimalarida, hadisi shariflar orqali tavsiyalariga amal qilib, hayotini, umrini guzaronligini o'tkazadi. Majburlab nikohlash oqibatida er-xotin munosabatlariga sovuqchilik tushadi. Ota-onaning boshi qotadi keyin. Bularni o'rtasida qanaqa qilib isitsak bo'lar ekan? Qanaqa qilib isiydi? Qiyinda isib ketishligi. Shuning uchun tobalakumga amal qilish kerak. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga erkaklarga o'sha yoqqan qizlardan, ayollardan uylaninglar degan Alloh subhanahu va taolo Nabiy sallallohu alayhi va sallam qizlardan ham ruxsat so'rashlikni shariat qilganlar. Bir ayol eriga itoat qilmay qo'ygan ekanda eriga. Majburlab tekkan, menimcha o'ziga qaramaydigan erkak. Xullas bundan shikoyat qilib Hazrati Umarni oldiga eri boribdi. Xotinim menga itoat qilmayapti deganda Hazrati Umar uni olib kelib bir sassiq xonaga qamab qo'yganlar. Sassiq xonaga qamab qo'yib, bir necha muddatdan keyin chiqarib, tavba qildingmi deganlarida, shu turmushga chiqqanimdan beri shu sassiq xonada o'tirgan kunlarim baxtli kunlar menga deydi. Ya'ni eri shunaqa yoqmaydigan er ekan ya'ni. Deganda Hazrati Umar haliga eriga aytganlarki, erga ayt buni bitta ziragini olib bo'lsa ham xulu qil deganlar. Ya'ni yo'lini ochib qo'y, senda ko'ngli yo'q degan ma'noda. Ya'ni ayollardan ham so'rash kerak. Ayol u bir qatdan topib oladigan, bozordan almashtirib sotib yangisini olib keladigan mato emas u.
ayol teng huquqli bir oilaning fardi, shaxsiyati. Undan so'rash kerak, uni ko'ngliga qarash kerak. Islom shariatiga ta'na qiladigan, islomga doim muxolif bo'ladigan toifalar, dushman toifalar islomni ayol masalasida ayollarni xorlaydi degan gapni tarqatishadi. Shulardan bittasi ayollarni nikohga so'rab o'tilmaydi. Masalan, ba'zi mamlakatlarni urf-odatlarini islomdan deb o'ylashib, shunaqa narsalarni tarqatishadi. Nima emish? Qiz boladan ruxsat so'rab o'tirilmasmish. Islomda unday emas-ki. Nikohning shartlaridan bittasi rukuni, ya'ni busiz bo'lmaydigan rukunlardan bittasi ijob qabul. Ijob nima degani? Bir narsani vojib qilish, ikkinchi tarafdan uni qabul qilish. Masalan, sotdim, oldimda ham ijob qabul. O'shaning uchun Hanafiy mazhabi ulamolari nikoh masalasida savdoga aloqador lafzlar o'taveradi deydi. Va ijob ayol tomonidan, bo'lajak kelin qiz tomonidan vojib qilinishi kerak. Ya'ni nikohlayotgan domla so'raydi, falon mahrni evaziga guvohlarni guvohligida falonchixon qizi, fistonchixonning o'g'liga, falonchiga ton mahramlikka o'zingizni bag'ishladingizmi? Ya'ni topshirdingizmi? Desa u topshirdim deydi, ijob bo'ldi. Bu yoqdan kuyovdan so'raladi, qabul qildingizmi? Qabul qildim deydi. O'sha qizdan so'ralayotganda bekorga so'ralmaydi, ixtiyori borligi uchun so'raladi. Yo, men tegmayman desa hech kim majburlamaydi. Agar shariatga amal qiladigan bo'lsak, hamma o'ziga yoqadigan topadi, xotirjam bo'ling. Va oila mustahkam bo'ladi shundan keyin, rozi rizolik bilan. Undan tashqari o'sha yana bir kishining savoli, oilaga tegishli savolda taloq masalasini. Uyda janjal bo'laverar ekan, to'palon bo'laverar ekan, har janjal bo'lganda xotin talog'imni bering, talog'imni bering deyaverar ekan. Ayollarning ichida shunaqa vaziyat bor. Ayol kishini Alloh subhanahu va taolo zaifa ekanligini bildirgan bizga. Zaifalik, ya'ni aqliy xususiyat hissiy xususiyatdan keyin turadi ayollarda. Ayollar oldin bir ishni qilishadi, keyin o'ylab ko'rishadi. To'g'ri bo'ldimikin, yo'qmikin deb. Erkak shu bilan farq qiladi. Erkak oldin o'ylash kerak, keyin amalga oshirish kerak. Shu erkaklik xususiyati. Ayol yo oldin qilib, keyin o'ylaydi. Hisoblab ko'radi. Qancha bo'ldi ekin, to'g'ri bo'ldimikin deb. Shuning uchun u gapiraveradi. Buni ya'ni fazilat li tomonlari ham bor, lekin aksar o'rinlarda fazilatga ishlamaydi. Ayollarimiz, qizlarimiz, yangi kelinlarimiz janjal to'polon bo'lsa, darrov huda behudaga, darrov taloq masalasiga osilmaslik kerak. Erkakni nafsoniyatiga tegavermaslik kerak. Oila muqaddas narsa bu. Bu ajrashib ketsam boshqasini topib olaman deyish to'g'ri emas u. Talog'imni ber, talog'imni ber deyurar ekan bittasi. Jahlim chiqib deydi, 3 yildan beri sabr qilib kelyotgandim, yaqinda 3 taloqsan deb aytib yubordim. Ketdi shu bilan, hozir endi yana qaytib keldi, yashayapmiz. Taloq tushganmikin deb so'rayapti. Masalani bilmaydi eram. Taloq lafzi hazillashib aytsa ham, jiddiy aytsa ham tushadi. Hazluhu jiddun, jidduhu jiddun, taloq masalasi. Taloq va itoq, qul ozod qilish bilan taloq masalasi bir xil. Hazillashib ham aytib bo'lmaydi taloqni ayoliga nisbatan. Uch taloq lafzi to'rt mazhabning ijmosi bilan uch taloq tushadi. To'rt mazhab bu masalada Hazrati Umarning ijmolariga amal qilgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu uch taloq lafzi bir lafz bilan aytilsa uch taloq tushishligini qaror qildirganlar. Sahobalar qarshi chiqishmagan. Buni ijmoi sukuti deydi. Barcha sukut qilgan, u bu masala to'rt mazhab mujtahidlari tomonidan qabul qilingan. Shuning uchun erkaklar Qur'oni Karimning lafzi bilan aytganda biyadihi uqdatun nikah. Nikohning jilovi, nikohning tuguni erkaklarning qo'lida. Taloq lafzini juda ehtiyot bo'lish kerak. Bu
ha huda behudaga aytadigan gap emas. Uch taloq degan odamning ayoli uch taloq tushadi. To'rt mazhabning ittifoqiga ko'ra. Uch taloq deb qo'yibdi. Ikkita farzandim bor deydi. Yashamoqchiman, endi nima qilay deydi. Uni aytmasdan oldin so'rash kerak edi. Aytsam bo'ladimi deb. Aytib qo'ydi bu. Uch taloq tushadi bu to'rt mazhabda shu. Endi bu masalani biz masala sifatida aytyapmiz. Shaxslarning oilaviy sharoitlarini nima bo'lgan, qanday gap bo'lgan, qaysi vaziyatdan kelib chiqib bu gaplarni gapirib yuborganligini hozir bilolmaymiz. Ikkinchi taraf yo'q, yuzma yuz bir majlisda gaplashmayapmiz. Shuning uchun bizdan bunaqa masalalar so'ralsa, odatda aytamizki, diniy idoraning fatvo bo'limiga borasizlar. Ayolingizni olasiz, borib o'sha joyda masalani to'la to'kis ulamolarga bo'limida yoki fatvo bo'limi yo'naltiradigan ba'zi ahli ilmlar bor. O'shalarni oldiga borasiz, masalani ochiqlaysiz. Uchtaloq degan lafzingiz haqiqatda uchtaloq lafziga tushadimi? Uchtaloq tushgan bo'lsa, diniy idora shundoq so'rab qo'ymaydi. Ko'pchilik diniy idoraga mana shu masalalarda ham ta'na qilishadi. Diniy idoraga ba'zi odamlar xotinimni uchtaloq qilib qo'ydim degan o'y fikr bilan boradi, masalani o'rganib ko'rsa, uchtaloq tushmagan bo'ladi. Uni uchtaloq tushmaganligini aytib nikohlab qo'yishi mumkin. Masalani bir jihati bu. Qanaqa tushmagan bo'lishi mumkin? Kelasi zamonda aytgan bo'lishi mumkin. Agar shunaqa qilsang, seni uchtaloq qilaman yoki seni uchtaloq qilaman deb kelasi zamonda aytgan bo'lishi mumkin. Yoki istisno qilgan bo'lishi mumkin. Seni uchtaloq qilaman inshaalloh degan bo'lishi mumkin. Inshaalloh istisno. Taloqni kesadi ya'ni. Bunaqa ko'p surishtirish kerak bo'lgan masalalar bor buni ichida. Shuning uchun diniy idorani shu yo'talib olsa, boshqa ish qilib yubordi deyishlik uchun poylab turgan ba'zi trollar bunaqa vaziyatlardan foydalanib qolishi mumkin. Yo'q, diniy idorada sobit bo'lgan, ishonchli bo'lgan ahli ilmlar o'tiribdi. Shariatni e'tiborini qilib turishibdi. Eng og'ir kunlarda dinini muhofaza qilib, diniga xizmat qilib, shariatiga amal qilib, shu dinni xalqimizga yetkazaylik degan qahramonlar bu diniy idorada yashab o'tdi. Katta-katta ulamolar, hozir ham bunga o'xshagan ulamolar bor. Inshaalloh bundan keyin ham bu idorada dini uchun tashvish qilgan ulamolar o'tiradi. Unga tosh otaverishlik to'g'ri emas. Buni biz o'zimizni, ya'ni birodarlarimizga, bizga quloq solib turgan, bizni samimiy gapimizni qabul qilayotgan odamlarga gap bu. Trollarning vazifasi u 24 soat bitta profilda 4 kishi 5 kishi o'tirib olib vazifa qilib o'tirganlarga emas. Ular din dushmanlari, ular nima bo'lsa ham din ichida muammolarni ko'pirtirib musulmonlarni orasida umidsizlik tarqatish uchun vazifalangan odamlar. Ular damini olsin. Ularga emas gapimiz. Lekin musulmonlar diniy idoraga bunaqa masalalarda boriladi. Mana buni eshitib turgan birodarlarimiz ichida inshaalloh bu masalaga tushganlar yo'qdir, lekin atrofingizda eshitiladi. Ushnaqalar so'rasa, bu gap vazifa, ya'ni vaziyat yuzaga kelsa, diniy idoraga fatvo bo'limiga borib uchrashlarini tavsiya qiling. U joyda masalani hal qilishadi. Undan tashqari yana o'sha boshqa zohir masalan ba'zida zohirda ochiq oydin taloq demaganu yashagim yo'q, ajrashmoqchiman, bor ket uyinga yo'qol desa, o'sha ket yo'qolni tagidagi niyatida taloq bo'lsa, taloq tushadi. Bir taloq niyat bo'lsa, bir taloq, uch taloq niyat bo'lsa, uch taloq tushadi. Buni raj'i emas, boyin taloq deyiladi. Kinoya, kinoya bilan aytyapti, kinoyada niyat so'raladi. Niyatda taloq niyati bo'lsa, taloq tushadi. Buni ham men masala sifatida aytyapman. Bunga o'xshagan shu atrofda shubhali masalalar boshidan o'tgan oilalar bo'lsa, bu masalani yechimi uchun mahallangizdagi imomga yoki diniy idora Toshkent shahar atrofidagi odamlar diniy idoraga, boshqa joydagilar o'z viloyatlaridagi diniy mas'ullarga uchrashlari kerak. Ular inshaalloh bu masalalarni yechimini qilishadi. Xullas shariatga amal qilish, taloq nikoh masalalarida, oilani davom ettirish masalalarida oilaga baxt, saodat keltiradi. Bunga yaxshi e'tibor berishimiz kerak.
qizlarimizni tarbiyasiga juda jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Bugun bir rolik ko'rib qoldim. Juda odamni ta'bini buzadigan, xira qiladigan vaziyat, holat. Qizlar latofatli bo'lishi kerak. Ya'ni o'ta nozik xilqat bo'lishi kerak. Ko'chada razborka ziborka qilib yurishibdi. Ya'ni bratan ko'chiyski bu yurishibdi qizlara. Bu juda ya'ni nomus qilarli. Endi u o'sha narsani videoga olib tarqatayotgan bolalar, ularni kim tarbiya qilyapti? Ularni bunaqa vaziyatda shu darajada ya'ni hamiyat g'ururi qolmagan ayollarni, qizlar o'zi bilan teng qizlarni o'zaro shu razborka ziborkasini videoga olib turib Facebookda yoki boshqa joyda tarqatishyapti. Tegma urushsin deyapti. Urushib kelsa xursand bo'lyapti. Bu nimadan? Diniy tarbiyani, diniy axloqning yo'qligidan. Shu darajada bizning millatimizning ichida shu darajada dinga ehtiyoj bor vaziyatda turibmiz. Albatta, qiziqish, yaxshi o'sish ko'zga ko'rinib turibdi. Yaxshi jihatlarimiz ko'p, lekin bu muammolar ham bor. Mana bu muammolarni biz axloq masalasiga dinimizni o'rtaga qo'yishimiz kerak. O'sha qizlarning ota-onalari bor, aka-ukalari bor shu qizlarni. Bularni bu darajada, ya'ni vahshiy, erkak shoda bo'lib ketishligi dindan uzoqlashishdan boshqa narsa emas. Yana bir masala, avvalam aytgan edik, o'zini erini o'ldirgan ayol. O'zini erini o'ldirgan. Masalani orqasida zino bor deyishyapti. Avvalam aytgan edik, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo qayerda zino masalasini zikr qilsa, yonida qatlni keltirgan. Ya'ni qayerda qatlni keltirsa, yonida zinoni keltirgan. Bular yonma-yon yuradigan jinoyatlar, bir-birini chaqirib turadi. Bunisi ikkinchisini chaqirib turadigan narsalar. Qatl, zino, zino, qatl. Allazina la yad'una ma'allohi ilahan akhar va la yaqtuluna an-nafsa allati harramallohu illa bil haqqi va la yaznun. Allohdan o'zgaga duo qilmaydiganlar va nohaq odam o'ldirmaydiganlar va zino qilmaydiganlar degan Alloh taolo. Qarang, bu uchchala ibodat Alloh subhanahu va taolo tomonidan maqtalgan Rahmonning bandalarini sifatlari sifatida kelgan. Allohdan o'zgaga duo qilmaydilar, nohaq odam o'ldirmaydilar va zino qilmaydilar. Buni ziddi mushrik odam o'ldirib zino qiladiganlarni yomonlayapti bunda. Ya'ni mafhumu muxolifa degan narsa bor. Buning ziddini tushunsangiz, Alloh taolo ularni tanqid qilayotgan bo'ladi. Demak, mana shu oyatda odam o'ldirish bilan zino yonma-yon turibdi. Mana hayotda bittasini ko'rib turibmiz. Avvalam aytgandek, zino masalasi ko'tarilganda. Oilalarni parokanda qilayotgan narsalardan yana biri zino shu. Zinoning turlari ko'p. O'sha nomahramlar bilan telefon orqali gaplashish, yoki SMSlash. Bir qotib ishlab ketdi. Xo'p, o'sha narsalarni ya'ni asta-sekin oilaga buni ta'siri bor. Bir-biridan ko'ngil sovushligi ham shunga o'xshagan ta'sirlar bor. Bu narsalardan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Alloh taolo oilalarni mustahkam bo'lishligini, islom ummatini boshqa ummatlar uchun o'rnak shaxsiyat, o'rnak bir jamiyat bo'lishligini iroda qilgan. O'sha ummatga loyiq shaxslardan bo'lishligimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Nabiy sallallohu alayhi vasallam eng yomon, razil odamlarni ham ajoyib tarbiya qilib qo'yardilar. Ya'ni razil deganda bu joyda o'sha buzuq tabiatli odamlarni ham. Sahobalardan Julaybib degan sahoba o'tgan. Julaybib radiyallohu anhu. Bu zot Madina ko'chalarida yursalar
juda o'sha ayolparast ayollarga har ya'ni qiliqlari bor odam bo'lgan ekanlar. Qo'rqmay shu ko'chada ayollarni o'rab qo'yar ekanlar xullas. Madinada odamlar aytar ekanki, Julaybib ko'chadan kelsa ayolingni bekit. Julaybib kelyapti deyishar ekan. Bu biroz mubolag'ali ta'rif, lekin mana shunaqa odam bo'lgan. Shu kishi kelib Nabiy sallallohu alayhi va sallamga aytganki, "Ya Allohning rasuli, men zino qilmoqchiman" degan. Deganda payg'ambar alayhi salomning atrofida turgan ba'zi sahobalar turib-turib, "Sen nima deyapsan? Bu yoqqa kel" deyishgan. Yoqasiga yopishgan. Shunda payg'ambar alayhi salomga "To'xta, to'xta" deganlar. "O'tir, o'tir, jim. Ey Julayb" deganlar. Julaybib. "Seni ayoling bilan ham kimdir zino qilishligi yoqadimi senga?" deganlar. Deganda "Yo'q ya Rasululloh" degan. "Seni onang bilan ham kimdir zino qilishligi yoqadimi senga?" "Yo'q ya Rasululloh." "Seni qizing bilan ham yoki singling bilan ham kimdir zino qilishligi senga yoqadimi?" deganlar. "Yo'q Allohning rasuli" deganda, unda "Sen zino qilmoqchi bo'lgan odam ham kimningdir ayoli, kimningdir onasi, kimningdir qizi, kimningdir singlisi" deganlar. Bu gapdan keyin Julaybib radhiyallohu anhu ajoyib odamga aylanganlar. Bu joyda juda ko'p manfaatli gaplar bor. Bu hadis Imom Muslimda, Alloh alam, Imom Muslimda kelgan. Ya'ni Julaybib radhiyallohu anhu ning fazilatlari haqida alohida bob bor. Agar adashmayotgan bo'lsam, Imom Muslimda shunaqa bob bor. Fazoilu Julaybib radhiyallohu anhu. Bob bu nomi. Keyin Julaybib aytganki, "Ya Allohning rasuli, uylanay bo'lmasa" degan. O'sha haromdan saqlanish uchun uylanishlikni kelib so'ragan. Payg'ambar alayhissalom bo'ldi, "Uylan, tez uylan" deganlar. Qaysi eshikni qoqib borsa, eshik qarsillab yopishlar, yopilar ekan yuzlariga. Julaybib, "Yo'q, sen kelyapsanmi? Senga qiz beramizmi? Toshingni ter" deyishar ekan. Shunaqa nomi chiqqan odam ya'ni. Kimga borsa qiz yo'q. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallamga kelib, "Ya Allohning rasuli, menga kim qiz berardi? Ahvol ma'lum, ko'rib turibsiz, hech kim qizini bermaydi" deganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam, "Falon joyga borib, falon xonadonning eshigini qoq, chiqqan odamga meni salomimni ber va ularning qizini so'ra" deydilar. Julaybib xursand, ichida ikkilanish bor. Lekin xursand, Nabiy alayhissalotu vassalomning bashoratlari. Yugurib oyog'i yerga tegmasdan haligi xonadonga boradi. Eshikni taqillatsa, ichkaridan xonadonni xo'jayini chiqadi. Chiqib qarasa, Julaybib bir seskanadi. O'zi ma'lum, shaharda atrofda gap tarqagan, Julaybib uylanmoqchi qiz qidirib yuribdi. Ichi shu qiladi haligi odammi? Bu ham meni ham qizimni so'rab keldi shekilli dedi. Julaybib aytadilarki, "Allohning rasulining oldidan kelyapman. Allohning rasulini sizga salomi bor. Va qizingizga sovchi bo'lib keldim" deydi. Deganda haligi odam payg'ambar alayhissalotu vassalomning salomlaridan xursand bo'ladi, sovchilikdan ko'ngli ranjiydi. "Julaybib, sangami?" "Yo'q, yo'q, senga bermayman qizimni." "Tuyo xonmomni orzu qilibdimi?" degandek. Deganda ichkarida qiz eshitib turgan ekan ichkarida. Shunda qiz onasiga aytadiki, "Bu kelgan odamni o'ziga emas, Julaybib radhiyallohu anhu ning husullari ham juda chiroyli bo'lmagan. Ko'rgan odam bir seskanib tushadigan, qop qora burunlari katta shunaqa odam bo'lganlar. Uni ko'rib o'shanga qizini bermagan ko'pchilik." Qiz dadasi chiqarib onasi rozi bo'lmay tursa, qiz onasiga aytadiki, "Ey ona, bu kelgan odamning yuziga emas, buni jo'natgan odamning yuziga qaramaysizmi? Axir Rasululloh jo'natdilar-ku buni. Payg'ambar alayhi salotu vassalomning buyruqlariga qarshi yuramizmi? Men roziman" deydi. Deganda endi ota-ona bu narsani qabul qilib, payg'ambar alayhissalotu vassalomga bu xushxabarni Julaybib orqali jo'natishadi. Ana shu haqida,
oyat nozil bo'lgan deyishadi. Bir oyat bor. Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Yo bu oyat yoki bir boshqa oyat. Yo boshqa ekan. "Iza qadallohu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Ya'ni Alloh va uning rasuli bir hukmda hukm chiqarsa, mo'minlarda u hukmni ixtiyori qolmaydi. Alloh va rasuli buyurgan ishlarga mo'minlar ixtiyori bilan xohlasam ergashaman, xohlamasam ergashmayman demaydi. Ergashishligi kerak. O'sha qizni maqtovi bilan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga julaybib oyog'i yerga tegmay yugurib keladi. "Ey Allohning rasuli, menga ham qizini beradigan chiqdi. Berarkan falonchiga uchradim, qizini menga berdi" deydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom hodisani eshitganlardan keyin haligi qizi haqqiga duo qilganlar. "Ey Allohim, buni ustiga shunday baraka yog'dirginki, shunday Allohim, buning ustiga shunday baraka yomg'irdek yog'dirginki, hayotida qiyinchilik ko'rmasin" deb duo qiladilar. Julaybib radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan birga qaysidir g'azotda jangda yonma-yon jihod qiladilar. Jang maydonida Imom Muslimda kelgan bu hadis ham, jang tugaganda payg'ambar alayhi salatu vasallam hech kimni so'ramagan ekanlar. So'ramasakanlar odatda, lekin Julaybibni so'raganlar. Julaybib qani deganlar. Qidirishgan, qidirib borishsa, bir joyda 7 ta mushrikning o'rtasida yotibdilar. 7 ta mushrikni yer tishlatganlar, ularning ham zarbalaridan o'zlari shahid bo'lganlar. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam Julaybibga, ya'ni shahid bo'lib yotgan Julaybibning muborak jasadiga qarab, "Huwa minni va ana minhu" deganlar. "Julaybib mandan, men Julaybibdanman" deganlar. Va uni shahidlarga qiladigan muomala bilan dafn qildirganlar. Keyin rivoyatni davomida o'sha ayol, Julaybibga rozi bo'lgan ayol Madinai Munavvarada eng boy ayol bo'lib umrini o'tkazdi deydi ulamolar. Eng boy va eng ko'p nafaqa qiladigan insonga aylandi. Ayol payg'ambar alayhissalotu vasallamning duolarini olgan. Ya'ni biz fa'asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran kathira. U ayol o'sha Julaybibning surati yu sirati tarixidagi yomon otlik odamligini e'tiborga olmasdan payg'ambar alayhissalotu vasallam sovchi bo'ldilar axir. "Men Rasulullohga itoat qilaman" deb Rasulullohga itoat qildi va hayotida, hayotini o'zida juda katta saodatga erishdi. Julaybib radhiyallohu anhu shahid shuhadolikka erishdi. Shuning uchun birodarlar, bunaqa masalalarda insonning tarixiga emas, islomiy odobi axloqiga, hayotiga Rasululloh nima dedilar, ya'ni oila masalasida Alloh menga nima deydi degan masalalarni birinchi o'ringa qo'yishlikni o'rganishimiz kerak. Inshaalloh shunda yaxshi natijalarga erishamiz. Birodarlar, oila masalasida inshaalloh suhbatlarimizni ham davom ettiramiz, inshaalloh nasib qilsa. Hozircha shu. Muhammad Zafar degan birodarimiz savol beryaptilar. "Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, savol. Mening telefonimni bir inson olmoqchi. U inson qo'shiq eshitadi. Telefonimda kinolar ko'radi, qizlar bilan gaplashadi, foydasi kam. Unga sotsam, uni gunohiga men ham sherik bo'lib qolmaymanmi? Men sotmasam, u boshqasidan ham olib, baribir bu holatda nima qilsam bo'ladi? Alloh rozi bo'lsin" debdilar. Alloh subhanahu va taolo bay masalasida ahallallohul bay'a degan, savdoni halol qildi degan. Bunda bay savdo turi halol shaklda, halol suratda amalga oshirilsa, uni mutlaq halolligi kelib chiqadi.
savdo qilganingizdan keyingi natijalarga inson o'zi mubosharatan ishtirok etmasa javobgar bo'lmaydi aslida. Lekin mubosharatan yoki vasilatan o'rtada bir vosita orqali ishtirok etsa javobgar bo'ladi. Bu nima degani? Buni o'zbekcha sodda qilib tushuntirsak shu. Masalan, uzum sotyapsiz. Uzumni bozorda kim olishligiga siz mas'ulmassiz. Kim bo'lsa olaveradi. Musulmon ham olaveradi, majusiy ham olishi mumkin, nasroniy ham kim bo'lsa olishi mumkin, olaveradi. Lekin siz uzum sotyapsiz, aniq bir odam uni olib vino qilish uchun olyapti. Harom narsa qilmoqchi. O'shanda siz sotmasligingiz kerak. Aniq bo'lsa vino qilishlikka. Shunga joiz demaydi. Buni yana sal boshqacharoq, yana tushunarli bo'lish uchun pichoq sotyapsiz. Qarasangiz bir odam qotil. Aniq hozir shu bozorda kim bilandir urushib qoldi. Tezda kelib sizdan pichoq olmoqchi. Sotmaysiz. Aniq qotilligini bilsangiz. Chunki sherik bo'lib qoladi unda. Lekin bu juda nodir vaziyat. Ya'ni bir odam kelib aniq sizdan bir uzumni olib borib vino aroq qilmoqchiligi bilinadigan masala emas. Bunaqa masala bo'lmagandan keyin u sotadigan narsangiz sotaverasiz. Narigi odamga boshqa jihatdan ya'ni nasihat qilish kerak. U gapni olishi mumkin bo'lgan odamlar orqali unga nasihat qilish boshqa. Ya'ni boshqa jihatdan unga nasihat qilish kerak. Telefoningizni sotishlikda uni borib qanday ishlatishligidan siz mas'ulmassiz. Mas'ulmassiz, sotaverasiz. Siz savdoni halol tarzda amalga oshirasiz. Uni qanday ishlatadigan odam buni alohida hisob kitobini Alloh taolo qilib turibdi. Ikkita farishtasini yelkasiga Alloh taolo mas'ul qilib qo'ygan. Har bir ishini Alloh taolo yozdirib, uni chizdirib turibdi. Uni hisobini o'zi qiladi. Agar bir odamga bir narsani sotsam, u falon narsaga ishlatsa, men javobgar bo'lamanmi degan narsaga javobgarlik yuklangan deydi. Hech narsani sotib bo'lmasa-da. Hech narsani. Savdo bo'lmay qoladi unda. Pichoqni ham sotolmaysiz, uzumni ham sotolmaysiz, hech narsani sotolmaysiz. Hamma narsani yomon niyatiga borib, ya'ni zakskaga ishlatadi meni narsamni deyman. Odam har turli shubhaga borib qoladi. Bu taqvo emas. Bularni surishtirish taqvo emas. Bularni vasvas deyiladi. Taqvo bilan vasvas orasidagi chiziqlar bor. Ba'zi odamlar vasvasni taqvo deb o'ylaydi. Oldingi suhbatda aytdim, Bishr Marisi degan odam shunaqa falsafaga kirib ketib, Allohning sifatlari, ismi sifatlari haqida ko'p falsafalarni to'qib, shuni orqasidan ko'p mashg'ul bo'lganiga o'zi vasvas bo'lib qolgan. Vasvas bo'lishligi ayoli bilan ham ya'ni solomalik qilmay qo'ygan ekan. Nimaga? Bu bilan emizikli bo'lmaganmikinman degan ehtimol bilan. Taqvo emas bu, vasvas bu. Biz shariat bo'yicha o'zimizga mas'ul masalalarga javobgarmiz. Boshqalarga muboshadatan yoki vosita orqali turtki bermasak biz javobgar bo'lmaymiz. Xo'p, savollar juda ko'payib ketibdi. Lekin ko'plari javob berilgan savollar. Xo'p, 777777 bir qancha 7dan pro ya'ni savol beryaptilar. Men tish pastasi Colgate'ni halolmas deb eshitdim. Shu haqda nima deya olasiz debdilar. Mana shunga o'xshagan savollarga hech narsa deya olmaymiz ya'ni. Colgate'ni tarkibini o'rganish kerak. Nimadan iborat? Nima ya'ni harom narsa qo'shilgan bo'lsa harom bo'ladi. Halol narsa qo'shilmagan bo'lsa harom bo'lmaydi. Colgate ga o'xshagan, Coca-Cola'ga o'xshagan katta-katta brendlar haqida turli shunga o'xshagan dezinformatsiyalar tarqatiladi o'zi. Asli tagini surishtirsangiz, ishonchli gap bo'lib chiqmaydi. Said Ahmad degan profildan Assalomu alaykum ustoz. Bibi mushkul kushod qanday amal islomda bormi? Savolim nojoiz bo'lsa uzr debdilar. Shunga bibi mushkul kushod yana BBC shanbaga o'xshagan
qandaydir bir marosimlar bor. Bular shar'iy nuqtai nazardan mutlaqo asossiz narsalar. Ular unday marosimlarga e'tibor bermaslik kerak. Shariatda unday marosimlar yo'q. Kechagi suhbatimizdan keyin kechagi suhbatimizda Yusuf Davronning yolg'onlarini fosh qilganidik. Uning atrofidagi bolalar, to'g'rirog'i trollar, din dushmanlari o'zi. Masalan, Abdurahim Shoshiy degan profilning orqasida nechta ham odam o'tirib olib, har ishlarini qilib o'tirishibdi. Shular Yusuf Davronni ommalashishlikka harakat qilyapti. Din dushmanlari shunaqa narsalarni ommalatishga harakat qilishadi. Tabiiy bu. Nimaga? Chunki musulmonlar o'rtasida ixtilof ko'paysa, janjal ko'paysa, musulmonlarning ming yillar davomidagi aqidasiga hujum bo'lsa, bular semiradi. O'shaning uchun asosan javob shulardan chiqib kelyapti. Ilgari Mir Rahmatga o'xshagan, Rahim Turdiga o'xshagan iprisqa odamlarni islom musulmonlarga qarshi xuruchlariga qarshi javob bersak, ularni qo'llab-quvvatlaydigan guruh ochilgan, saroy mullalari degan. O'sha saroy mullalari guruhida Mir Rahmatlar rosa javlon urgan. Hazrat Rahimahullohni yomonlab maqolalar qilib o'sha guruhda tarqatishgan. Men necha marta ogohlantirganman, u birodarlar, saroy mullalari degan guruh musulmonlarniki emas. Dahriylar, ateistlar tomonidan ochilgan. Bu kimni qo'llab-quvvatlayapti? Mir Rahmatlarni qo'llab-quvvatlayapti. Shundan bilaveringlar. Mir Rahmatlarda o'zi aql sotib olgan. Aql yo'q. Quruq kalla bilan ichkarida havo aylanib skvajnyak bo'lib yuribdi, ya'ni. O'sha burun qulog'idan kirgan havo og'zidan chiqadi. Har turli nayi ovozga o'xshab yoki qarg'ana ovoziga o'xshab. Shu bolalarni rosa aylantirishdi. Keyin ma'lum bo'ldi. Muhammad O'g'izxon o'g'li degan profil bilan o'sha ateist dahriyligi ma'lum bo'ldi. Avval Mir Rahmatlar singari salafiy da'vosida yurdi. Mir Rahmat salafiy emas o'zi. Talafi u, talofatga uchragan bola. Keyin sunnat inkorchilariga turmushga chiqdi Muhammad O'g'izxon profili. Undan keyin saroy mullalari profilini shular yuritayotgani ma'lum bo'ldi. Xuddi shunsingari. Yusuf Davron bugungi yangi profil musulmonlar ichida ixtilof qo'zg'ashlik uchun vazifalangan odam, kim tomonidan? O'zi tomonidan yoki shaytoniy vasvas tomonidan vazifalangan. Musulmonlar ichida ixtiloflar tarqatyapti, buni qo'llab-quvvatlayotgan yana din dushmanlari. Abdurahim Shoshiy profili din dushmani u. Ajoyibligi, mana hozir ataylab 1 soat, 1 yarim soat suhbat qilsak, hammasini eshitadi. Eshitib bitta-bittadan shuni tahlil qilishadi. Ya'ni bularni ya'ni uxlamaydigan qilib qo'yganmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. 24 soat ishlashyapti ustimizda. Nimaga? Yusuf Davronlarning kirdikorlarini fosh qilganligimiz uchun. Endi o'sha Abdurahim Shoshiylarni nog'orasiga o'ynab yurgan Abu Ja'far al-Madani degan bolalar hozir birlashish haqida postlarini qo'yibdi. O'zi hamma yo'ni parokanda qilib, parcha-parcha qilib tashagan. O'zidan boshqani bular adashgan deydi. Faqat o'zi bular, mana shular haq yo'lda. Qolgan hamma adashgan, bular sunnat ahli, qolgan hamma ya'ni bid'at ahli bularni nazdida dalillashaman. Voy, kel Qur'ondan, sunnatdan gaplashaylik desangiz, mening kuchim yetmaydi, deydi o'zicha. Kuchi yetmasligini biladi, ya'ni ilmi yo'q o bolalar. Bularga Yusuf Davronga o'xshagan bolalar chiqib qolganligi, haligi tanga topgan gadoydek xursand xolos bular. Endi shular shu Abdurahim Shoshiylarni profilida javlon urib o'tiribdi. Mana Miraziz degan jipiriq bor. Soqolidan boshqa erkak deyishlikka arziydigan narsasi yo'q. Ya'ni gapiga javob bera olmaydigan bola. Xotinchalish bola, jipiriq, o'zi haqiqatda aytgan gapiga javob bera olmaydi. Soqolini ko'rsatib, "Men erkakman" deb ko'chaga chiqib baqirib yuribdi. O'sha Abdurahim Shoshiyda bilan yuribdi. O'lganing tuzuk, bu kuningdan battar bo'l degan odam yo'q. Shular har turli gaplarni, tuhmatlarni tarqatishibdi. "Men kecha deganimishmanki, kecha
Abu Hanife imlo qilib turgan, Imom Tahoviy imloni yozib olgan degan emishman. Shuni yozyapti qo'rqmasdan. Abror shunaqa dedi deyapti. Orada qancha farq bor? Imom Tahoviy u 4-chi avlod hisoblanadi Hanafi mazhabini 4-chi avlodi u. Qanaqasiga Abu Hanifani ko'rmagan u. Bu shunaqa qilib, ya'ni nima qilib bo'lsa ham tuhmat qil, hech yo'q loyni izi qoladiki degan usul bu. O'sha uslubda harakat qilishyapti. Sabab bunaqa harakatlar bilan o'zlarini tuzoqlariga ilintirish mumkin bo'lgan oz sonli doirani mo'ljalga olishyapti. Ular shular, o'sha hasadgo'y, shaxsiy adovati bor, o'zida qanaqangidir problema bor, ya'ni e'tiborsizlik kasali bor. Hech kim e'tibor qilmaganligi uchun shu kechasidan uyqusi kelmaydigan odamlar bor. Shular mana shu odamlarni o'choqlariga o'tqalab o'tirishibdi. Bu gap yolg'on, bu gap tuhmat-ku. Qani keltir desam, mana Bonapart Chatapart degan bitta profil. U o'z quloqim bilan eshitdim, deyapti. Mana shu salafiylik bugungi kunda hashaviylarida tuhmat yengil, oson, hech narsadan qo'rqishmaydi. Tuhmat bu. Desangiz, qo'rqmaydi. G'ibat qilsa bo'laveradi deb olishadi. O'zlari hukm chiqarib olishadi, keyin xohlagan gaplarini gapirishadi. Xullas, ularni ham uyqusini qochirib qo'yganmiz. Alhamdulillah robbil alamin. Bularga inshaalloh endi tinchlik yo'q. Mana Husan Hamidov degan bitta ya'ni o'sha e'tiborsizlik kasalligiga uchragan bola chiqibdi. Buni ham o'sha tuhmatchilardan ta'sirlangan. U har xil gaplarni yozyapti. Abror Muxtor Ali Allohni lomakon dedi, osmonda demadi. Alloh haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Alloh osmondadir deganlar va Qur'onda ham Alloh osmondadir deyilgan. Nima bu? Abror Allohni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ham yaxshiroq biladimi, deyapti. Bu bularda o'sha ilmiy makonat yo'qligi uchun nima deyotganini o'zi yaxshi bilmaydi. Eshitib olgan narsasini tarqatyapti. Alloh subhanahu va taolo makonni yaratganligi to'g'risida shubha yo'q. Makon maxluq. Makonni yaratgan bo'lsa, o'sha makonda bo'ladimi? O'zi yaratgan narsasida bo'lmaydi, bu aniq. Payg'ambarimiz Allohni osmonda deganlar, deyapti. Qayerda aytgan shuni? Husan Hamidov degan bola. U endi shu reklamani xohlayapti. U bechorani hech kim eshitmasa ekan, bechora kechalari uyqusi qochib, hech kim menga e'tibor bermayapti, nima qilsam bo'lar ekan deb har kuyga o'zini solyapti. Hali u yog'iga xina qo'yib ko'ryapti, hali bu yog'iga xina qo'yib ko'ryapti. Hech sovchisi yo'q bechorani. Ya'ni bular majoziy gaplar. Qarang-da shu gaplarni hozir bular Abdurahim Shoshiylarga men oylik qilib beryapman. Bechoralar ochlikdan o'lib ketadi. Shuning uchun shunaqa gaplarni, majoz gaplarni gapirib tursa, kesib postiga qo'ysa, oylik beradi bechoralar. 3-4 kishi, ular ham bitta guruhpa axir. Bizni suhbatlarimizdan, ya'ni bola chaqa boqyapti. Ya'ni shukrini ado qilish kerak endi bular ham. Qatta aytgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, o'sha Husan Hamidovni ham reklama qilib qo'yaylik. Bu bechora ham shunaqa ekan. Bechorada ham shunaqa kasallik bor. Mayli, buni e'tiborli hozir ancha odam kuzatyapti. Bunga ham bir o'tib bir savol beringlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam qachon Alloh osmonda dedilar? Yolg'on. Endi undan tashqari Am amintum man fis sama'i ay yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadir oyatida osmondagi zot sizlarga azob shamolini yuborishdan omonda bo'ldinglarmi? Bas albatta ogohlantirish qandoq bo'lishini bilirsizlar, deb mana Mulk surasidagi oyatni keltirib, mana shu oyat Allohni osmonda ekanligiga dalil deyapti. Osmonda ekanligiga bu oyat dalil emas, bu zohir bu. Zohir oyatlardan, ya'ni bu oyatni boshqa ma'nolarga ham burish ehtimoli bor. Mufassirlar boshqa ma'nolarni ham aytishgan. Imom Tabariyda va huvallohu yursilus samaa alaykum yursilu alaykum hasiba degan. Am amintum man fis samaa osmondagi
zotdan qo'rqmaysizlarmi? Va huvalloh, va u Allohdurki yursila alaykum hasiba. Osmondan sizlarga tosh yog'diradi degan. Bu oyatni Imom Qurtubi azobi osmondan yog'iladigan zotdan qo'rqmaysizlarmi? Hukmi osmondan keladigan zotdan qo'rqmaysizlarmi? Osmondan murod u farishtalar bo'lishi ham mumkin deb bunga dalillar keltirgan. Bu joyda ochiq oydin 100% e'tiqod qilamiz Alloh taolo osmonda o'tiribdi demaymiz. O'tiribdi deyardi Yusuf davronlar desam, ba'zilar shu gapimni erish oldi. Yusuf davron aytayapti buni. Zaif hadis bo'lsa ham hadislar bor deyapti. Yana maqomi Mahmud masalasi bor. Maqomi Mahmud masalasiga Yusuf davron keldimi, kelmadimi bilmadim. Yusuf davronni shu masalasini meni gapimni tasdiqi uchun eshitib qo'yinglar. Maqomi Mahmud masalasida bularni juda hashaviy gaplari bor. Bu gapda keyin aytadim yo'qmi bilmadim, lekin bularni shunaqa gaplari bor. Shu Turkiyadagi ahli ilmlar ham bular haqida shunaqa xatarli fikrda ekanligini e'tiroflarini aytishdi. Mana shu narsalarni ataylab tarqatishyapti. Mana yuqorida aytdim, oila masalalari, boshqa masalalarda islom ummati juda ko'p narsalarga muhtoj hozir. Boshlang'ich din ta'limotlariga. Bular musulmonlarni mutlaqo falsafiy qarashlarga tortib yotishibdi. Falsafiy qarashga falsafiy javob berish kerak bo'ladi. Falsafiy javob bergan odamlarga bular kalomchilar deb yana sharafsizlik qilishyapti. Bular Yusuf alayhissalotu vassalomga zulm qilgan akalariga o'xshashadi. Xashaviylar shunga o'xshaydi. Bularga haqiqatni isbotlab bersangiz ham 30 yildan keyin Yusuf o'zi o'g'ri edi deydigan odamlar. Shunaqa tabiatdagi odamlar, xashaviylarda shu kuzatilgan. Xashaviy tushunchadagi odamlar hech qachon xolis samimiy bo'la olmaydi. Ular xohlagan gapni gapirmagan uchun sizga qarshi zimdan hujum qilib o'tiraveradi, ixtilofni qo'zg'ashaveradi. Qo'zg'ashaveradi. Shulardan, ya'ni shularni yetim bolalaridan biri marunisi hozir Husan Xomidov degan. Ulardan hozir sut emiyapti bu. Shuning uchun gap so'zlari shunaqa aylanib qolyapti har turli narsalarga. Fiqhul Akbar kitobini Abu Hanifaga tegishli emas degan shubhaga javob yetarli bo'ldi menimcha. Kimda nima savol bo'lsa, bu masalalarni alohida maqola ham qilingan ekan, shularni qo'yib boryapmiz. Inshaalloh qo'yamiz. Ertaga ikkinchi qism maqolani ko'ramiz. O'sha maqolani yaxshilab o'qinglar. U joyda o'sha Abu Hanifa rahimahullohga tegishli bo'lgan kitoblarni sanatlari, asoslari va bu haqidagi ummatning e'tiborini alohida ochib berilgan, ilmiy tadqiqot qilingan. Abu Hanifaning kitoblari mas degan shubhani tarqatayotganlarga to'qmoq o'sha maqola. Abdulaziz Ahmedov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Qiyomat kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shafoatlariga ilingan insonlar do'zaxga tushib, azob tortib, keyin shafoat qilinadimi yoki shafoatga ilinganlar azobdan qutulib qoladimi? Ya'ni azobga tushmasdan shafoat qilinadimi? Mana shu shafoat turlariga aloqador savol ekan. Shafoatning turlari bor. Ba'zilar jahannamga tushmasligi uchun shafoat qilinadi. Ba'zilar jahannamdan chiqishlik uchun shafoat qilinadi. Ba'zilar jannatda maqom darajasi ortishlik uchun shafoat qilinadi. Shafoat masalasi to'g'risida ilmiy bahs qilishimiz kerak ekan. Inshaalloh uni o'rni kelganda gaplashamiz. Shafoatning turlari bor, bir qancha turlar. O'sha turlar sanalgan. Alloh nasib qilsa u haqida ham gaplashamiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning shafoatlarini inkor qilgan toifalar bor, Mu'tazilalar. Ular inkor qilishadi. Biz ahli sunna val jamoa, Maturidi mazhabi, Ash'arilar mazhabi, ahli hadis mazhabi buni tan olamiz. Bu anu kamanda man berayotgan oylikka yashayotgan, ya'ni Abdurahim Shoshiylar ahli hadislarni mazhabini endi tan oldi deyapti. Menimcha bu yaqinda tug'ilganda biz oldinroq aytganimizni eshitmagan. Ahli hadislarning haq mazhab ekanligi tortishiladigan narsa emas, salaf mazhabi deyiladi uni. Ba'zilar hambali mazhabi ham deyiladi, salafga ittibo qilishadi, ya'ni mutlaqo tafviz yoki ta'vil masalalarida ular ko'p kirishmaydi. Qadimdan ulamolar aytgan, tariqatus salaf
ahkam. Tariqatul salaf aslam va tariqatul halaf ahkam va a'lam deyishgan. Salafning maslagi, salafning tariqati salomat tariqat. Hech qanaqa tortishuvga kirmaysiz. Bo'ldi, eshitasiz. Fis samomi, fis samo ketaverasiz. Makon isbot bermaysiz. Bugun xashaviylar makon isbot berib o'zlari ta'vil qilyapti. Osmonda bittasi bilan gaplashyapman, o'sha Shoshi nomi bilan bir necha odamlar muammoga kirdi shu kunlarda. Abu Xoris degan profildagi bola muammoga kirdi. Shoshi Shoshiyev degan profildagi, yo'q, bekinib olgan hozir. Fitrat Shoshi. Shulardan bittasi meni o'rtog'imni jiyani bo'lib chiqdi. Mana aytdim avval. Ular bilan gaplashyapman, ularda shu virus tarqagan, ya'ni koronavirusdan yomon bu virus. Salafa virus bu. Salaflarga o'zini nisbat beradi, lekin mutlaqo kasallikka uchraydi. Fissamo deganda nimani nazarda tutyapsan? Alloh osmonda deyapsan. Makon isbot qilmayapman, deyapti menga. Makon isbot qilmayapman, lekin osmonda deyman. Xo'p. Ozgina tursak aytayaptiki, masalan, mana kampirlarni ham aqidasi bor u, sof shularni aqidasi. Qanaqa aqida ekan u? Birinchi qavatda turgan kampir 9-chi qavatda turganlarga sizlar Allohga yaqinroqsizlar deydi-yu, o'sha osmondaligiga dalil emasmi shu, deyapti. G'irt Shofi Shoshicha podxod. Abdurahim Shoshicha podxod. Kampir 9-chi etajdagi odamlarni Allohga yaqin deb o'ylar ekan. Shu aqida to'g'ri ekan. Keyin haligi bolaga aytdim men Fitrat Shoshiga. Bu makon nisbat beryapsiz-ku dedim. Birinchi qavatdagi Allohdan uzoqroq bo'lmaydi. Qanaqasiga uzoq bo'ladi birinchi qavatdagi? Taqvodor bo'lsa, 9-chi qavatda alkash yashayotgan bo'lsa. Qanaqasiga u alkash birinchi qavatdagi Allohdan qo'rqadigan odamdan Allohga yaqin bo'ladi? Qanaqasiga? U podvalda Alloh subhanahu va taologa iltijo qilib duo qilib turgan zot Allohga yaqin bo'ladi u yuqoridagi kosmosga chiqqan Gagarindan ko'ra. Allohga u yaqin bo'ladi u. Nimaga? Chunki masofa jihatidan emasdan Allohga yaqinlik. Allohga yaqinlik ibodat jihatidan, qurbat jihatidan. Allohga yaqin bo'ldim degani masofa emas, 1 metr, 2 metr emas u. Nimaga qurbonlik deyiladi? Qurbat ibodat orqali yaqin bo'lganligi uchun, Allohning buyrug'ini qilganligi uchun Allohga yaqinlashadi. Mana shu dalillarni o'zi Allohni osmonda makon jihatida deyishlikni ba'zi ulamolar aytganda kufr ekanligini bildiradi. Allohni 9-chi etajdagi odam Allohga yaqin deyish kufr gap bu. Desam o'ylanib qoldi ana u bola. Ya'ni tuzoqqa tushganligini bildi u Fitrat Shoshi. Tuzoqqa tushgan, tuzoqqa. Makon deb o'ylayapti u. Makon nisbat bermayman deganga bu mahinatsa ya'ni ko'z bo'yamachilik u. Yusuf davronlar shunaqa bola tarbiya qilyapti. Ichimizda shu gaplarni tarqatib, bekinib olib, bizga har xil gaplarni gapirgan, jiyani, o'rtog'imni jiyani bo'lganligi uchun boshiga dang'illatib urib, meni olib borib gaplashdik. 4 soat gaplashdim. Qama savoliga javob berdim. Birorta savolda ilmiy javobi yo'q, chiqib keta olmayapti. Ya'ni hammasi shu Yusuf davronning virusidan viruslangan. Yusuf Davron aytmasligi mumkin 1-chi etajdagi bilan 9-chi etajni farqini. Lekin undan tarbiya olgan bolaning ahvoli shu. Amintum man fis-samani Sodiq Samarqandiy ham osmondalikka dalil shu deyapti. Fis-samoni o'zida ikki xil ma'no bor. Biz osmon deyotgan narsa arab tilida sumuvdan olingan. Sama sumuvun ulug'lik, mutlaq ulug'likka xos Alloh subhanahu va taolo. Bu ma'noni ko'taradi fis-samo. Ko'taradi Alloh taolo ulug' zot. Favqiyat har narsadan ustun zot. Arshni yaratdi desa, arsh osmonlardan ustun turibdi, xo'p. Alloh taolo qatta degan savolni farazan o'zi noto'g'ri savol desa, Alloh taolo arshdan ham ustun degan ma'noni ulug'lik ma'nosida bersa bo'laveradi, u muammo yo'q uni. Lekin arshda o'tiribdi. Arsh o'zi taxt degani, taxt podshohlar o'tiradigan taxtga arsh deyiladi lug'atda. Alloh subhanahu va taolo arshining ustida o'tirib
taxtga o'tirib oladigan podshoh emas u. Mutlaq podshohlarning podshohi u. Ulug'lik ma'nosi bor, makon ma'nosi yo'q. Yo'q makon ma'nosi. Makon ma'nosini shular beryapti, hashabiylar. Salafda hech kim makon ma'nosi bermagan. Fissamo degan aslan bo'ldi degan. Keyingi xalaf mazhabi, Maturidiy ash'arilarning mazhabi ahkam va a'lam. Maturidiylar mazhabi yoki ash'arilar mazhabi uning tagidagi hikmatni yoki ilmni qidirishgan. Deydi, buni boshqa ta'riflari ham bor, hozir bunga chuqur kirishmaymiz. Hozircha shuni montaj qilib ulgurishsin. Abdurahim Shoshiy bechoralar. Birodarlar, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zining haq yo'lida bar davom qilsin. Musulmon birodarlarimizga o'zi ulkan najot, nusrat bersin. Zolimlarni Alloh subhanahu va taolo o'zi tiyib qo'ysin, ularning peshonasidan tutsin. Musulmonlarga, mazlumlarga zulm qilishlik quvvati, qudratini Alloh taolo ulardan zoyil qilsin. Haq yo'lda jon kuydirayotgan samimiy musulmon birodarlarimizga har doim nusratini o'zi berib tursin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. وانتشت روحي.